Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabin. Sizdan shuni iltimos qilamizki, videoni ko'rishdan oldin like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Akajonimni to'ylari juda ham dabdaba bilan o'tdi. To'yxonaga kelinoyim va akam kirib kelishganida ko'zlarimga yosh keldi. 3 yil oldingi to'yim esimga tushib ketdi. Biz rasm tushgani sahnaga chiqdik. Ochig'i kelinoyimni menga qarashi yoqmadi. Juda ham sovuqroq edi ko'rinishi. Lekin bir binoidek o'tirardi. To'y tugadi. Yor-yorlar bilan uyga olib keldik. Xullas hamma urf-odatlar ado etildi. Men shu kuni qoladigan bo'ldim. Hovlimiz katta, xonalari ko'p. Men turmushga chiqib ketdim. Akam va onam uyda yolg'iz edilar. Endi ko'nglim to'q. Chunki uyimizda kelin bor. Erta tong uyg'onib yonimga qarasam qizim yo'q. Hovlidadir deb yuvinib hovliga chiqdim. Qo'ni-qo'shnilar kelin salom bo'lardi. Odamlar orasidan qizimni qidirdim. Ammo ko'rinmadi. Onamning yonlariga borib, "Kamolani ko'rmadingizmi, onajon?" deb so'radim. "Yo'q, bolam. Hali xonangdan chiqmadi." Men tong azonda uyg'onganman. Hali beri qizing sizlar uxlagan xonadan chiqmadi deb aytdilar. Shosha-pisha har bir xonaning burchaklarini izladim. Qizim yo'q edi. Mahallaga chiqib so'ramagan, surishtirmagan odamim qolmadi. Hech kim Kamolani ko'rmagan. Erimga qo'ng'iroq qilib yig'ladim. Bir guruh militsiya xodimlari bilan yetib kelishdi. Qizimni qidiruvga berdik. Oradan 15 kun o'tdi hamki qizim topilmadi. 2 yoshli qizimni juda ham sog'inib ado bo'ldim. Onamni uyiga bordim. Darvoza ochiq ekan. Kirib borsam qo'shnimiz chiqqan ekan. "Madinaxon, axir ertalab Davron o'g'limiz sizlarnikiga kirib ketgan edi-ku" deb kelinimizga gapirardi. Kelinimiz esa, "Bilmadim opajon, sal turib chiqib ketgandi. Xabarim yo'q" deb ensasini qotirdi. Men salomlashib hovliga kirdim. Qo'shnimiz men bilan so'rashib, o'g'lini ertalab shu xonadonga kelinimiz chaqirgani uchun kirib ketganini va uyga qaytmaganini aytdi. Men ham xijolat bo'lib, "Kelib qolar, bolalar bilan o'ynab yurgandir-da" dedim. "Mayli, bezovta qildim" deb qo'shni chiqib ketdi. Kelinim bilan so'rashib onamni so'radim. "Voy opajon, hazillashyapsizmi? Axir kechadan oldin kuni sizlarnikiga ketgan edilar oyjon" deb menga tikilib qaradi. Tushunmadim. "Onam kelmadi biznikiga. Yo'qsa kelmasdim-ku uyga" deb xavotirga tushdim. Akamga telefon qildim. Uyga yetib keldilar. Hamma qarindoshlarga qo'ng'iroq qildik. Hech kimnikiga bormaganlar. Yuragimga g'ulg'ula tushdi. Ich etimdan vahima bosardi. Akam shoshib, "Men militsiya xodimlariga borib xabar beraman. Sen ketma, uyda o'tir" deb chiqib ketdilar. Negadir kelinimiz bexavotir ishlarini qilib yurardi. Men uni kuzatdim. Hattoki yonimga kelib bir og'iz onajonimni so'ramadi, qizimni ham. Unga nisbatan ko'nglimda shubha uyg'ondi. Nahotki bu ishlarni boshida kelinimiz turgan bo'lsa. 4 hafta ichida 3ta inson issiz yo'qoldi. Kelinimizning esa parvoyi falak. Men uni obdon kuzatdim. Yonimga kelib, "Opajon, ketasizmi?" deb so'radi. Men qotib qoldim. "Nimaga? Sizga xalaqit beryapmanmi? Men bugun qolaman" dedimda ichkariga kirib ketdim. Uyga kirib uni parda orqasidan kuzatdim. Men kirib ketgan xonaga o'qrayib qarab turardi. U tinmay yer to'laga tez-tez kirib chiqardi. U xonasiga kirib ketdi. Men tezlik bilan yer to'laga tushdim. Qop qorong'u. Tepaga fonar olgani chiqmoqchi edim. Kelinimiz qo'lida pichoq bilan men tomonga kelardi. Darhol bekindim. U pastga tushib fonarni yoqdi-da. Katta temirli idishning og'zini ochdi. Tez-tez nafas olardi. Lablarini yalab tirjayib, idishga qo'lini tiqib kesilgan qo'lni olib chiqdi.
Dadam onamga nikohida barmoqlariga taqqan uzukli qo'lida. Bir soniyaga nafasim to'xtab qoldi. Ko'zlarim qizarib achchiq yoshga to'ldi. Qo'rquvdan dag'-dag' titradim. Joyimdan qimirlamadim. U esa o'tkir pichoqlari bilan birin-ketin barmoqlarini kesib chiqdi-da, qartillatib yeya boshladi. Qon bo'lib ketgan qo'lini yalab, xotirjam bo'lib idishni yopib chiqib ketdi. Men bir pas joyimda o'tirdim. Tepaga chiqishga haddim sig'masdi. Shu payt opajon degan ovoz eshitildi. Cho'chib ketdim. Opa dedi yana. Ey xudoyim, agar meni bu yerdaligimni bilsa, uni qilgan ishlardan xabar topganimni bilsa, meni ham o'ldiradi-ku deb o'ylab, o'rnimdan turib tepaga chiqaman u qochaman deb o'yladim. Zinadan tepaga ko'tarildim. Hovlida kelin yo'q. Uning xonasini chiroqlari yoqilgan ekan. U xonada. Men tezroq qochay deb zinadan chiqib qochmoqchi edimki, boshimga urilgan zarbdan yerga yiqildim. Boshimni ko'tarib qarasam, kelinimiz menga jahl bilan qarab, "O'lging kelib qoldimi? Yoki seni ham onang bilan qizingni oldiga yuboraymi?" "Eh, essiz. Sal vaqtliroq bilib qolding-da. Seni ham 4-5 kunda uyiga chaqirib, akangni u bu joyga jo'natib, qaynoqqina qonlaringdan ichmoqchi edim. Buni qara, omading bor ekan. Bugunchalik senga tegmayman. Qop qorong'u yer to'lada yotasan deb ustimga sakrab chiqib, qo'l oyoqlarimni bog'ladi. Kuchim yetmasdi. Dodlab baqirdim. Burnimga hidlatgan ro'molchasidan boshqa hech nima esimda emasdi. Sal turib quloğimga chalingan ovozdan ingrab ko'zimni ochdim. Men qop qorong'u xonada edim. Nimagadir mahkam bog'langandim. Akam bilan erim hovlida gaplashardi. Xursand bo'lib ketdim. Qanchalik urinmay qo'limni yecha olmasdim. Qimirla olmasdim ham. Erim bugun uyga qaytmaganimni, rosa telefon qilganini, ko'tarmayotganimni va bu yerga kelib qaytmaganimni aytib xavotirlanardi. Shu mahal kelinimni ovozi eshitildi. Siz oyjonni qidirgani ketganingizda, opajon ham sal o'tmay ketgandilar dedi. Xudodan yordam so'radim. Meni bu odamxo'rning qo'lidan qutqarishini tinmay yolvorardim. Men stulga bog'langandim. Qimirlab-qimirlab yerga gursillab yiqildim. Og'zimga yopishtirilgan skochni, og'zimni qimirlatib tishlarim orasiga oldim-da, bor ovozimda aka deb baqirardim. Eshitmayaptimikan deb yig'lardim. Qattiq qo'rquvdan suv bo'lib terga botib ketdim. Shu payt men tomonga kelayotgan qadamlardan xursand bo'lib ketdim. Aka, aka deb ko'zlarim mo'ltillab kutardim. Yuzimga fonar tutildi. Men yorug'dan ko'zlarimni olib qochdim. Yuzimdan qisib ushlagan qo'l va quloğimga pichirlagan ovoz meni telba qilib qo'yay dedi. Ular sizni qidirgani ketishdi. Endi biz yolg'izmiz, opajon. Balki birinchi o'tkir pichoqlarimdan bahramand bo'larsiz. Vaqt tig'iz. Ular qaytib qolishi mumkin deb chap qo'limni pichog'i bilan kesib yubordi. Kesilgan joydan qon otilib oqardi. Men yo'q deb boshlarimni qimirlatardim. Og'riqdan emas, o'lishimdan qo'rqardim. Nazarimda uni ikkita tishlari uzun-uzun edi. U tillarini chiqarib, lablarini tishlab bo'ynimga qaradi. Menimcha bo'ynimdan tishlamoqchi edi. Oxiri g'archillatib tishladi. Umrimda bunaqa og'riq his qilmagan edim. Holsizlanib qoldim. U bo'ynimdan qonimni simirib ichardi. Bo'ynimdan og'zini oldi. Boshim aylandi. Bundan keyingi azobni o'ylashni o'zi qo'rqinchli edi. Bundan-da battar og'riq. Go'sht ezadigan chopqichda oyoqlarimni barmoqlariga birin-ketin urgandan keyin boshlandi. U xoxolab kulardi. "Bo'ldi, o'ldir, azob berma" deb yalindim. Jonim azobda edi.
butun badanimdan olov chiqardi. O'limimga rozi bo'ldim. Joning toshdanmi deyman, o'lmayapsan? Qizing yo'qolgan kecha esingdami? Hammang mazza qilib uxlarding. Hech kim sezmadi ham. Qizing bag'ringda ekan. Olib chiqib ketganimni ham sezmading. Qizingni boshiga selofan kiydirib bo'g'ib o'ldirdim. Qizing juda ham yumshoqqina va qonlari shirin ekan deb menga irshaydi qon og'zi bilan. Nafratim oshdi. Xudo jazoingni bersin seni. Itlar yesin go'shtingni deb baqirdim. Qo'llarimni arqondan chiqarmoqchi bo'lib uni o'zim o'ldirgim keldi. Afsus yecha olmadim. O itemgan maras, to'xta deb kimdir kelinimizni orqasidan o'dag'aylab gapirdi. Xudoga shukrlar aytdim. Ko'zlarimdan yosh dur-dur qilib oqardi. Bu meni akajonim ekan. U ham shubhalangan ekan xotinidan. Kelinimiz Zulayho shundoq orqasiga o'girilib. Keting, men o'zimga hozir javob bera olmay qolaman. Sizni yaxshi ko'raman. Sizga ziyon yetkazishni xohlamayman. Men qon ichib turmasam kasal bo'lib qolaman deb bor ovozda chiyillab baqirdi. Akam esa, sen hali qonun oldida javob berishing kerak. Meni oilamdan tashqari yana nechtadir insonlarning umriga zomin bo'lgansan dedi. Zulayho mushukdek muloyim bo'lib akamning yoniga yaqinlasharkan, akamdan kechirim so'rab, ko'z yosh to'kib yoniga borardi. Men uning chap qo'lidagi o'tkir uchli pichog'ini ko'rdim. Aka, uning qo'lida pichog'i bor, ehtiyot bo'ling deb yig'lab ogohlantirdim. Zulayho akamga tashlandi. Hiq degan ovozdan keyin Zulayho yerga yiqildi. Ah deb qornini ushlardi akam. O'zini himoya qilish uchun qo'lini qayirib Zulayxoning o'zini qorniga pichog'ini tiqibdi. Zulayho shu joyining o'zida joni uzildi. Akam sud qilindi va beayb deb ozod qilindi. Bu o'tib ketgan kunlarni eslasam, haligacha butun badanim seskanib ketadi. Va qizim, onam uchun achchiq ko'z yoshlar to'kaman. Hurmatli tomoshabin, videorolikimiz yoqqan bo'lsa like tugmasini bosib, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha, xayr azizlar, o'zingizni ehtiyot qiling.